alaykum xalqaro youtube kanalining zamondosh telejurnali muxlislari davr qahramonlari turkumidagi ko'rsatuvimiz fayzli xonadoningiz mehmoni ushbu ko'rsatuvimizni biz ijodkorlar samarqand viloyatining ko'ksida marjon bo'lgan narpay tumanida olib bormoqdamiz bugungi kunda mustaqilligimiz sharofati va muhtaram yurtboshimiz shavkat miromonovichning olib borayotgan odil siyosati tufayli narpay tumanida ham barcha sohalar isloh etilmoqda aynan xalq ta'limi sohasi esa butunlay isloh etilib bugungi kunda xalqimizni quvontiradigan yaxshi samarali ishlar amalga oshirilmoqda tumandagi qirq oltinchi ta'lim maktabi ham o'z salohiyati va qudratiga ega sababi bu yerda tahsil olayotgan bolajonlarning qirq ikki foiz o'quvchilari oliygohlar tolibi va talabasi bo'lish baxtiga muyassar bo'lgan ushbu bo'lim dargohiga kelar ekanmiz bizni mana muoa opamiz yaxshigina kutib oldi bu yerda ko'p yildan beri xalqimizni sevimli farzandi tashabbuskor rahbar va pedagog rasulova munojat rajabovabilan hamkorlik qilib keladilar assalomu alaykum munoat opa assalomu alaykum mana bugungi kunda mehnatkashlarimizni ikki yuz to'rtdan ortiq bolalari sizni shu ilm dargohingizda tahsil olayotgan ekanlar bu judayam quvonchli hol yigirma olti yigirma oltidan ziyod pedagoglarimiz oliy toifali muallimalar o'quvchilarga saboq berib mana shunday bugun ilm sirlarini o'rganishga yaqindan yordam berib kelayotgan ekanlar aytingchi bugungi kunda shu maktabda qo'lga kiritilgan yutuqlar ota onalar va mahalla bilan bo'layotgan muloqotlar qolaversa eng yaxshi e, pedagoglarimiz haqida nima deya olasiz avvalambor assalomu alaykum xush kelibsizlar bizning mana mijazgina maktabimizga maktabimiz ikki 20, ming yigirma yigirma birinchi o'quv yilida o'quvchilarimiz jami o'n to'qqiz nafar o'quvchimizdan 8 nafar o'quvchimiz oliygohga kirganlar kirishga ham sharraf bo'lganlar tumanda tuman miqyosida yetmishta maktabni ichida beshinchi o'rindamiz o'quvchilarimiz qirq ikkiyu yetti foizi o'qishga kirgan bunga faqat o'qituvchilar emas ota onalarimizni ham hissasi juda yam katta chunki ota onalarimiz biz bilan juda judayam hamnafaslikda ish olib boradi har doim masalan bizni bitta ish uslubimiz shunaqaki ota onalarimiz navbat bilan dars tahlil qiladi shu dars tahlillariga ishtirok etadi o'zim bilan birgalikda ijobiy va salbiy hmm. taraflarini birga o'rganamiz shularni shular munosabati bilanmi shu maktabimizda oldingi o'rinlarga o'tgan yili oltinchi o'rinda edik hozirgi yilda beshinchi o'ringa keldik xudo xohlasa mana shu yilda narpay tumanini oldingi uchtalik o'rinni egallash niyatidamiz inshaalloh endi albatta bu yutuqlar o'zidan o'zi bo'lmaydi kasbiga sadoqatli bo'lgan hmm. kasbini sevgan mohir hmm. hmm. pedagoglarimizdan kimlarni ayta olasiz kasbiga sadoqatli ustozlarimiz juda yam ko'p mana maktabimizda o'quvchilar bo'yicha o'rinbosarimiz bor odilova nodira opa ximiya fanni mutaxassisi u kishi o'quvchilarimizni judayam talabchan o'qituvchi o'zi talabchan pedagog bundan tashqari maktabimizda oliy toifali o'qituvchimiz yusupova shahlo egamberdiyeva dilrabo hamda birinchi toifali o'qituvchilarimiz axborot kommunikatsion texnologiyalar <imitation> asosida ishlar olib borayotgan o'qituvchilarimiz yosh pedagoglarimiz avazov sardor ochilova sitora xo'janova nigora bularni qator <laughs> qilib ko'rsatsam bo'ladi chunki bunday nima pedagog xodimlarim bilan men faxrlanaman ko'pchilikd ko'pchilik tashkil etadi endi mana shundi quvonch bilan aytish kerakki maktab mahalla faollar bilan aloqa yaxshi o'rnatilgan ekan eng yaxshi ota onalardan kelib xabar olib bolalarga o'z nasihatini hayot maktabi bir ibrat bo'ladigan ustozlar ko'pni ko'rgan otaxonlardan kimdan aytib olasiz mahallamiz faollaridan har doima biza bilan bog'lanib turadigan mahalla oqsoqolimiz bor ozodjon qodirov u bilan birgalikda mahallamiz oqsoqollari bor shonazar bobek qo'lib keladi har doim xabar olayotgan bizni respublikamiz bo'yicha tanilgan bozor aka hasanov borlar hamda hoji buvamiz qo'chqor aka hayitovlar hamda nurbek akamiz keladilar imom xotimimiz keladi har doim bolalar bilan xabardor bo'lib turadi bundan tashqari inspektorimiz bor inspektor psixologimiz bor Mm -hmm. kamoldinjon bu har hafta payshanba kuni o'quvchilar bilan birgalikda biz bilan ish olib boradi ochiq darslarda yani. har doim qatnashadi no, ota onalarimiz nima deydi biz bizni quvontirayotgan ota onalarimiz masalan uylariga borib havas qiladigan hozir masalan shunday uzoqligini hisobga olmasak shunday ota onalarimiz bor gulzorlar mana maktabimiz shunday gulzor bo'lib turganiga sabab shunday ota onalarimiz bor xonadoni gulzorda unda mm -hmm. shunday farishta işte, bu bobolar borki borib men shulardan ham nasihat olib kelamanda o'zim ko'proq boraman endi bizni tomoshabinlarimiz ko'proq har bir shu davr qahramonida qahramoni hroganrahbarlarimizni faollarimizni hayot bilan qiziqishadi nechta farzandingiz bor o'zingiz haqida ham bir ma'lumot bersangiz tomoshabinlarimiz o'zim oilaliman qirq ikki yoshdaman turmush o'rtog'iman mana shu ishda ishlayotganimda men bilan hamnafas bo'lib ishlaydilar uchta farzandim bor uchta o'g'limiz bor ikkitasi oliygohda tahsil oladi bittasi birinchi kurs birinchi kursda e, kattasi ikkinchi kursda temir yo'llar sohasi bo'yicha katta o'g'limiz pedagogika sohasi bo'yicha ikkinchi o'g'limiz kichkintay o'g'lim birinchi sinf h maktab o'quvchisi endi oilam bilan faxrlanaman chunki bu oilaga bu oila meni qo'llagani uchun shu yerda oliygohda ham shu yerda o'qiganman qaynotam ham mana shunday shu mahallani oqsoqollaridan fidoyi oqsoqollaridan biri qo'llab quvvatlab meni shu yergacha yetkazgan ozir aka idiov qaynotam bo'lardi hammasi qo'llaydilar rahmatlihoji otam hamhrga ada foydalanib murojat rajabovna kelgusi ishlaringizga omad tilaymiz bugun siz nafaqat zamondosh telejurnalining davr qahramonisiz balki zamon qahramonisiz hozirgi nima deydi rivojlanish davridagi o'zbekistonni eng yaxshi oilani bekasi eng yaxshi maktabni rahbari eng yaxshi tumanni pedagogi sifatida mana tanidingiz kelgusi ishlaringizga omad tilaymiz narpay tumani bir allohni nazari tushgan tuman bu yerda akbar jamilovdey buyuk insonlar o'tgan qancha qancha buyuk daho insonlarimiz shoiru yozuvchilarimiz hatto baxshilarimiz o'tgan uni tarix o'z sonlinmasida hikoya qiladi mana kuni kecha yaqindagina narpay tumani hokimi sherzod rahmonov o'zlari kelib tashrif buyurib maktab bolalari bilan ota onalar bilan muloqot qilib suhbat o'tkarib yaxshi bir yangiliklar bilan kelibdilar juda ham aholi xursand bo'lyapti mana shunday hokimimizni sog'liklari mustahkam bo'lsin mana shu kelib sekstor rahbari sifatida ham hokim sifatida ham shu maktabni rivojlanishiga hissa qo'shayotgan ekanla kishiga ham xalqimiz nomidan minnatdorchilik bildiramiz narpay tumani gullab yashnasin o'zbekiston dunyo dagan davlat bo'lsin tashakkurm rahmat sog' bo'lingszlar biz ham faxrlanamiz chunki hokim bu nafaqat kecha har doim xabardor bo'ladida o'zini sektori bo'yicha o'quvchilar bilan suhbat savol javoblar o'tkaziladi juda ko'p keladi maktabga e'tiborini qaratadi shu qanday bo'lsa ta'limni rivojlantiramiz maslahatlar oladi o'zi yosh bo'lishiga qaramay shu tumanimizda tashabbuskor rahbar salomat bo'ling rahmat sog' bo'ling assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar narpaylik samarqandlik aziz ustozlar murabbiylar va o'qituvchilar bugun mana tumanimizdagi eng yaxshi umumta'lim maktablardan qirq oltinchi o'rta maktabda kelib mana maktab faoliyatini maktabni birinchi bosqichlarini kimlar rahbar bo'tganliklarni mana bugun siz bilan muloqotda bo'lamiz bu maktab biz oltmish birinchi yilda mana shu maktab binosida o'qiganimizda ikkita xonadan iborat edi mana yillar davomida zamonamiz o'zgarishi bilan zamonga hamnafas bo'lib tumanimiz rahbarlarini ishtirok yordamida butun mana shu morif sohasidagi insonlarni o'qituvchi ustozlarni yordami ko'magi bilan maktabimiz ko'rib turibsiz mana ikki etajli ikki qavatli maktab binosi 14. to'rtinchi yilda tashkil topdi bu yerda mana shu yaxshi iqtidorli o'qituvchilar xizmat qilishib mahallamiz farzandlarini mana shu oliy o'quv o'z kuchi bilan ilmi bilan bilimi bilan kirib o'qishlariga o'z bilimini kuchi boricha sarf qilib biz ıı, rayonimiz morif mudirlaridan morif sohasidagi mutasaddiisha xodimlardan rahbarlardan juda minnatdormiz maktabimizga har oyda kelib hokimiyat tomonidan butun nazoratini qilib maktabni ahvolini o'rganib kamchilik yutuqlaridi hamsha ham fikr birgalashib mana shu yerda maslahatlarni berib kamchiliklarini yaxshi yo'lga o'ngarib yutuqlarini butun gaommaga tarqatib yaxshi ishlar olib boryapti rahbariyatdan hokimiyatdan maktab ma'muriyatidan biz mahallamiz faollari juda minnatdormiz ota onalar kelib hamisha maktab bilan birgalikda o'z maslahatlarini berib yutuq kamchiliklarni yuzaga aytib yuzlarga hamisha mana shu yerda yaxshi ishlar olib borilyapti biz mahallamiz nomidan maktab ma'muriyatiga shaxsan mana direktorimiz munojat rasulovaga mahallamizdan butun tashakkur aytamiz yurtboshimizni mana shu butun uh, respublikamizda olib borlayotgan ishlariga siyosatiga maktablarni uh, butun ravnaqiga o'qituvchilarni boshqa viloyatlarda ishlasa işte, usta malarni berishga o'qituvchilarni juda ham e'zozlab hurmatini joyga qo'ygan uchun yurtboshimizga mingdan ming rahmat ishlariga omad o'ziga sog'liq yurtimizda elimizda tinchlik bo'lsin mana shunaqa maktablar mana shunaqa o'quv yurtlarida o'qib yoshlar kelajagimiz xudo xohlasa bundanda ziyoda bo'lib yurtboshimizga hamisha tinchlik sog'lik e, yurtimizda hamisha shu tinchligini saqlab turishga xalq posvonlariga yurtimizga hamisha minnatdorchlik bildiramiz rahmat allohimga ming shukr, xur o'lkada yashayman osmonlari quyoshli nur o'lkada yashayman maqtashga arzigulik zo'r o'lkada yashayman shu yurtning farzandiman quvonaman jo'shaman vatanim ravnaqiga o'z hissamni qo'shaman ota onam tug'ilib kamol topgan bu diyor keksalari donishmand farzandlari beg'ibor bundayin saodatli millat yana qayda bor to'lqinlanib maqtanib dengiz bo'lib toshaman vatanim ravnaqiga o'z hissamni qo'shaman yurtboshimiz aytgandek barcha imkon bizniki ilm izlab tinmagan dono o'g'il qizniki shunday porloq kelajak bizda yorug' yuzniki yurtimdan ilhomlanib 100 yoshdan ham oshaman vatanim ravnaqiga o'z hissamni qo'shaman odil yurtboshimizning g'oyalari porladi hatto mashina berib ma'rifatga chorladi ko'p kitob o'qiganni Allohim ham qo'lladi. spart mashinasida diyorimni kezaman vatanim ravnaqiga o'z hissamni qo'shaman zulfiya isrolova o'g'lim sira bo'lmaydi urush to'lisharmi o'lkada bahor quyosh kezar osmon ko'ksida qaldirg'ochlar qanotmoqoqar unda soya labi ustida mana o'g'lim labi ustida qaldirg'ochning mayin qanoti o'spirinim toza ko'ksida kunda oshar yangi his totib bo'yi oshib ketdi bo'yimda bosa olar ko'ksiga boshim sevgim ko'rib bergan uyimda o'sdi umr yo'ldoshim yurak to'la shodlik mehr baxt uning ko'zlariga boqaman nigohidek tiniq va yorqin orzu to'lqinda oqaman orzulari qalbimga ziynat hayotidir ko'zim qorasi o'kinaman ba'zida faqat yonida yo'q uning otasi urush noming o'chsin jahonda hamon ditmas sen solgan alam sen tufayli ko'p xonadonda ota onamning buyuk shodlikka yo'lding ota demak baxtini juda murg'ay go'daklarimdan yaxshi ham bor shunday vatani dalda bo'ldi yuraklarimga ona bo'lib bag'rimga oldim ota bo'lib yo'liga soldim managa in... mana yurtga o'g'il o'stirgan bir davlatman boy bo'lib qoldim